Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan 12-chi darsimizning 2-chi qismiga yetib keldik. Demak, odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Birinchi yangi so'zimiz Ventok. Ventok chap taraf, Dauda, Dauda chiqib kelmoq. Qinta Kınta, aloqani uzmoq, tugatmoq, biror narsani kesmoq degan ma'nosi ham bor. Endi bugungi darsimizda aloqani tugatmoq olib turaylik. Keyingi so'zimiz karatada. Karatada bu odatda bir transportda ketayotib boshqasiga o'tish, ya'ni ruschasiga aytganda peresadka degani, peresadka qilmoq. Demak, tushunarlar. Bir transportda ketayotib boshqa transportga o'tish. Keyingi so'zimiz Husan. Husan metro liniyasi. Kyode yok. Kyode yok. Ya'ni Kyode degani bu Koryo Tehakkyo, ya'ni Koreya universitetining qisqartirilgan varianti. Kyode. Yok esa stansiya. Ya'ni Koreya universiteti bekati, stansiyasi degani metroga nisbatan aytiladi. Kosok terminal. Kosok terminal bu uzoq shaharlarga qatnaydigan avtobus stansiyasi hisoblanadi. Sosial, sosial roman, asar degani. Demak, aziz o'quvchilar, yangi so'zlarni tanishib oldik. Birinchi grammatika qoidamiz, ya'ni dagada va dauda. Demak, dagada chiqib ketmoq, dauda chiqib kelmoq degani. Tasavvur qiling, agar siz bir uyning ichida bo'lsangiz, xonaning ichida bo'lsangiz, do'stingiz bilan do'stingizga aytishingiz mumkin. Dagaseyo, dagaseyo, ya'ni chiqib keting degan. Agar siz uyni tashqarisida bo'lsangiz, do'stingiz uyni ichida bo'lsa, dauseyo, dauseyo, chiqib ke, chiqib keling degan. Demak, tushunarli-ya, dagada, dauda. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Cholsunim, pakke dagaseyo. Demak, cholsu tashqariga chiqib ketdi. Demak, tushunarli-ya. Udul ohyenin shini dagapukkayo. Demak, bugun abeddan keyin shaharga chiqib ko'raylikmi? Tushunarli. Pakro navunika chuoyo. Tashqariga chiqdim. Yoki tashqariga chiqqanim uchun sovuq. Demak, tushunarli. Keyingi grammatik qoidamizda iboramiz va so'zimiz qo'chchang. Qo'chchang degani to'g'ri degani. Yo'nalishga nisbatan to'g'ri bormoq yoki to'g'ri yurmoq degani. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Qo'chchang kamyon, chixachor yo'g'imnida. To'g'ri borsangiz, metro bekati bor. Metro stansiyasi bor, ha? Tushunarli. Ko'chog'uro qo'chchang qaysayo. O'sha tarafga yoki u tarafga to'g'ri yuring, yoki to'g'ri boring. Yogiso puto, shippunchim qo'chchang qoro qaysayo. Bu yerdan 10 minutcha, taxminan 10 minutcha to'g'ri piyoda yurib boring. Demak, tushunarli. Biror narsani tushuntirayotgan paytda bu yerdan 10 minutcha to'g'ri piyoda yurib borsangiz, bank bor yoki mehmonxona bor deyish mumkin. O'sha holatda ishlatiladigan so'z bu gap. Keyingi slaytimiz Algesoyo yoki Algesimnida. Demak, bu so'zimiz xo'p, tushunarli, tushundim so'roq formasini ishlatsak tushundingizmi degan ma'noni bildiradi. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Deyil atime elchi go'seyo. Ertaga ertalab ertaroq keling, ya'ni vaqtliroq keling. Haligi simnida xo'p yoki tushunarli yoki tushundim degan. Iyi bo'sonul tayaheyo. Ikkinchi liniyaga, ya'ni metroning ikkinchi liniyasiga chiqishimiz kerak, minishimiz kerak. Jaralge simnida, yaxshi tushundim, yoki xo'p bo'ladi degan. Ikillo qo'chchang qaysayo, algesayo. Shu yo'lda to'g'ri boring. Tushundingizmi? De algesayo, ha tushundim. Demak, tushunarli, ushbu algesayo, algesimnida bu juda ham og'zakni tutadi, juda ham ko'p uchraydi. Xo'p, tushundim degan narsada juda ham ko'p uchraydi. Og'zakni tutadi. Demak,
Endi bugun 12-chi darsimizni tamomlayapmiz. Shuning uchun 12-chi darsda ishlatilgan yangi so'zlar, grammatik qoidalar va iboralar ishtirokida ushbu dialogimizni ko'rib chiqamiz. Demak, bugungi dialogimizda Angni va Cholsu gaplashar ekan. Ushbu dialogni o'qib chiqamiz, o'qib va tarjima qilib ko'ramiz. Demak, Konghamune innin chel sojomi qaryomyon otoki heyadeyo? Konghamundagi chel degan bu kitob magazini nomi ekan, kitob do'koni. Kitob do'kon chel degan kitob do'koniga bormoqchi bo'lsam, nima qilishim kerak? Chihacholo qarsunun opsoyo? Metroda borishning iloji yo'qmi? Chihacholo qarsu yusoyo? Sadangyogeso i hosonol tagu qaysayo? Metroda borishning iloji bor. Sadang stansiyasidan 2-chi liniyaga chiqib borasiz. Onu yogiso deraya deyo? Qaysi stansiyada tushishim kerak? Shichong yogeso deryoso toksugun choguro dagaseyo? Shichong bu naqani stansiyaning nomi. Shichong stansiyasidan tushib toksugun tarafga chiqib borasiz. Kogiso onu choguro qajyo? U yerdan qaysi tarafga yuraman? Yoki yursam ha? Orin choguro qo'chang qorogamyon sojomiyo? Ya'ni o'ng tarafga to'g'ri yurib borsangiz kitob do'koni. Algesoyo, komovoyo. Tushunarli yoki xo'p, rahmat. Aziz o'quvchilar, shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz. Sizlarga uyga vazifa ushbu tekstni, dialogni bir necha bor o'qiysizlar, ovoz chiqarib, shunda o'zingizlarga foyda bo'ladi. Va yangi so'zlar, grammatik qoida va iboralarni yod olasizlar. Ular ishtirokida turli xil gaplar tuzinglar, shunda esingizda yaxshi qoladi. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan kamchiliklar bo'lsa, kommentda yozishingizlar mumkin, biz albatta javob beramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.